Ammavi axborot vositalari qoniqarli ahvolda emas. Kimning bo'lsa ham qo'liga topshirib qo'yildi. Bu to'g'ri emas bu. Yuqorida aytdik, imomlik, tabobat, injineriya hamma sohani mutaxassislarga bergandik, ommaviy axborot vositalarini ham mutaxassislarga berish kerak. O'zbekistonda noodatiy jinsiy ikkita erkakning bir-biri bilan nikohlanishligini bizning xalqimiz qabul qilmaydi. Bunga har doim qarshi gapirib kelyapmiz. Kerak bo'lsa jonimizni tikamiz, kerak bo'lsa bularga qarshi oxirgacha kurashamiz deb keldik. Bitta shunaqangi paras ustimdan yozdi shikoyat qilib. Nimaga? O'shani shunaqangi deganim uchun. Nikita Oy deganim uchun ustimdan yozdi. Borib, shuni Nikita Oy deganim uchun menga shtraf qo'ydi. Ijtimoiy tarmoqlardagi kun uz bormi? Qalampir bormi? O'sha ko'zga ko'ringan deganlarni hammasi kimningdir kinopkasi ekanligini isbotladi. Bir xil shaklda informatsiya chiqaryapti. Nima emish? Men tuhmat tarqatganim emishman.